Qadrdonlar, birinchi etajga chiqdik, misol hozir 57 metr balandlikdamiz. Eyfel minorasini ikkinchi etaj, birinchi etajidamiz. Tepadan ko'rinishi Parijni. Odamlarni qaranglar ko'pligini. Subhanalloh, subhanalloh. Odamni ko'pligini qaranglar tepa Parijda. Kichkina kalsosi, aholisi 13 million. Bir oyda 40 million odam kelib ketar ekan turistlar. 40 million odamga xizmat ko'rsatar ekan. 40 million. Qoyil qolmasdan iloji yo'q. Mana kraskasini ko'ryapsizlar, mana. Qalin hali chirib zanglamasligi uchun har 5 yilda kraska qilinar ekan. Mana atrofi hamma rasmga tushyapti. Aylanib yuribdi bu yerda. Bunaqasi bor ekan bu. Binokli bor ekan, ko'rinadimikan, hozir ko'ramiz. ਬਸ ਇਹਨੂੰ ਫੜਾ ਕੇ ਐਦਾ ਉਂਗਲ ਦਬਾ ਕੇ ਪਹਿਲਾਂ ਨਾ ਬਾਹਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਬਸ ਇੱਥੋਂ ਨਾ। Чё не видно ничего? А? Что-то ничего не видно. Открыто тут. Hech nima ko'rinmadi. Mostlari ko'p. Hamma yoq most. Atroflar suv. Hamma dam olgan. Tepasiga yana chiqamiz, ikkinchi etajiga ham. 117 metr ekan ikkinchi etaji. Oxirgi tepasigacha 200. Hozir ko'raman. Qattiq charchadim.